Assalomu alaykum. Aynadam jumboq yiqiti yana xonadoningiz mehmoni. Bugungi ko'rsatuvimiz ishtirokchisi kim ekanligiga qiziqyapsizmi? Unda bizdan uzoqlashmang. Toshkentda qoling. Bugungi ko'rsatuvimiz mehmoni iqtidorli xonanda Iroda Iskandarova. Xonanda Iroda Iskandarova 1972-yil 30-oktyabrda Xorazm viloyatining Xonqa tumanida san'atkorlar oilasida tavallud topgan. U xonandalik faoliyatini 15 yoshidan boshlab xalfachilik yo'nalishidan boshlagan va xonanda xalq orasida Iroda Xalfa nomi bilan mashhur bo'lgan. Uning ilk ustozi onasidir. Iroda Iskandarova maktabni a'lo baholarga tamomlagach nufuzli oliy dargohga o'qishga kirgan va faoliyatini milliy estrada yo'nalishida davom ettirgan. Uning shirali ovozi, ijro qilgan qo'shiqlari muxlislari qalbini allaqachon zabt etgani ayni haqiqat. Iroda Iskandarova o'z sohasining ustasi bo'lishi bilan bir qatorda farzandlarining mehribon onasi hamdir. Kelibsiz. Assalomu alaykum. Charchamayapsizlarmi? Men juda ham xursandman shu ko'rsatuvlaringizga chaqirganlaringizdan. Endi hozir harakat qilaman qo'limdan kelganicha, xudo xolisa shu jumboqni topishga. Bizning jumboqlarga to'la qutimiz bor. Hozir shu qutini studiyaga olib kelishlarini so'raymiz. Marhamat. Aynadam, men sizni ko'rsatuv shartlari bilan tanishtirib o'taman. Bizning qutimizga narsa berkitilgan, siz shu quti ichidagi narsani topishingiz kerak bo'ladi. Buning uchun men sizga bir nechta ta'riflar beraman. Siz har bir ta'rifdan keyin 3ta javob variantini aytishingiz kerak. Ta'riflar borgan sari soddalashib boraveradi. Qaysi bosqichda topish esa bu sizning topqirlik mahoratingizga bog'liq bo'ladi. Siz sovg'a berishni xush ko'rasizmi yoki sovg'a olishni? Har ikkalasini. Har ikkalasini. Har ikkalasini. Biz ham sovg'a berishni yaxshi ko'ramiz. Bizning ko'rsatuvimiz tomonidan siz uchun mo'ljallangan sovg'alarimiz bor. Agar siz bosqichlardan a'lo darajada o'tsangiz, bu sovg'alarni qo'lga kiritasiz. Agar aksi bo'lsa, sovg'adan mahrum bo'lasiz. Mayli. Topqirlik mahoratingizni sinovdan o'tkazishga tayyormisiz? Tayyorman. Unda boshladik. Birinchi bosqichning birinchi ta'rifi. Uning turli maqsadda ishlatiladiganlari bor. Demak, quti ichidagi narsani turli maqsadda ishlatar ekanmiz. Bo'lsa bo'ladimi? Qutini ushlab ko'tarib ko'rishingiz mumkin, lekin ochish mumkin emas. Voy, ros og'irku bu. Og'irmi? Ha, og'ir. Ichidan anaqa yo'mimiz, anaqa hasharatlar o'shandan qo'rqaman. To'g'ringdan savolingizga to'g'ri kelmaydi-yu. Savolga to'g'ri kelmaydi. Qimirlatsa bo'ladimi? Jumboqli qutida hammasi bor. Nima, shampunga o'xshagan narsa bor menimcha. Uning turli maqsadda ishlatiladiganlari bor. Turli maqsadda? Turli maqsadda. Qutida nima bor? Nima berkitilgan? Agar kerak bo'lsa, sizga yordam bersa, hidlab ko'rishingiz ham mumkin. Balkim hidi bor. Shampun bo'lishi mumkindir. Misolda endi bar hamma ishlatadigan. Xo'p. Qabul qilaylikmi? Keyin yo'q, hozir o'ylanish shoshmang. Endi ayol kishilarga ko'proq mana pasuda yuvadigan anaqalar ham bo'lishi mumkin. Suyuqlikda, qanaqadir suyuqlik bor ichida-da. Suyuq narsa bor-da. Tozalash vositalari demoqchisiz. Ha. Shunaqaga o'xshatyapman. Ovoz chiqyaptimi? Ha. Demak, ovoz eshitilyapti. Bu
o'sha nimadir bor-da buning ichida, o'sha anaqada suyuqlikda menimcha, o'sha bir qanaqadir pribor ichida yoki shampun bu, duxi ham bo'lishi mumkin. Duxi, atir. Atir bo'lishi mumkin. Lekin atirga o'xshamayapti, chunki atir bu darajaniqa bo'lmaydi, chunki buni suyuq u yoq bu yoqqa borib, qalinroq borib kelishiga qaraganda menimcha o'sha shampun bu. Rosa qiynalyapman topishga. Uning turli maqsadda ishlatiladiganlari bor. Kutida nima bor, nima berkitilgan? Odatda birinchi tarif umumiy bo'ladi. Agar sizda aniq javob bo'lmasa, taxmin qiling. 3ta javob berish kerakmi? Har bir tarifdan keyin 3ta javob variantini berishingiz mumkin. Faqat alohida alohida bittadan. Biz qabul qilsak, u javob varianti xato bo'lsa, keyingi galdagi javob variantiga o'tasiz. Xo'p, qutida nima bor? Nima qarorga keldingiz? Topolmayman. Javob bo'lmasa taxmin qiling. Sizda imkoniyatlar ko'p. Imkoniyatlaringiz oldinda. Nima ekan bu? Sim-sim. Nima bu? Demak, javob variantingiz yana bir marta ayting. Quti ichidagi narsani turli maqsadda ishlatar ekanmiz. Turlari ko'p ekan. Turlari ko'p bo'lsa bu shampun emas. Hillahi, nima hil yo'q ekan. Og'zingni ochib bo'lmaydimi? Ochish aslo mumkin emas. Qutida nima bor, nima berkitilgan, nima qarorga keldingiz? Taxminan 2ta anaqam bor edi, duxi bo'lishi mumkin. Yoki o'sha shampun bo'lishi mumkin. Qaysi birini qabul qilaylik hozir? Endi mamni qilganda qattiqroq tegyapti-da. Qattiqroq anaqasiga qaraganda nimaga duxiga o'xshayapti? Duxi qabul qilaylikmi? Duxi deya qolaylik. Duxi. Atir. Atir, atir, atir. Kini kelmayapti deb qarayman, chunki demak, siz birinchi bosqichning birinchi tarifiga atir degan javob variantini berdingiz. Atir. Biz qabul qildik. Afsuski, javob noto'g'ri. Ikkinchi javob variantini berishingiz mumkin. Birinchi tarif uchun. U shampun bo'lishi mumkinmi? Shampun. Shampun. Qabul qilaylikmi? Qabul qilaylikchi. Yutqazildi bunday. Siz birinchi bosqichning birinchi tarifiga ikkinchi javob variantini shampun deb javob berdingiz. Biz qabul qildik. To'g'ri. Javobingiz to'g'ri. Vau! Topdimmi? Deya olmayman. Voy! Rosa sevintirdingizmi? Javob noto'g'ri. Noto'g'ri. Uchinchi javob variantini berishingiz mumkin. Uchinchi agar sizda bo'lsa. Agar uchinchi javob varianti bo'lmasa, biz galdagi tarifga o'tishimiz mumkin. Bormi javob varianti? Yo'q, to'g'rilik. Demak, javob yo'q. Javob yo'q. Birinchi bosqichning ikkinchi tarifi. Undan ayollar ham, erkaklar ham foydalanadi. Quti ichidagi narsadan ayollar ham, erkaklar ham foydalanishar ekan. Qutida nima bor? Qani yordam berganingiz? Men yordam berib turaman deb aytdingiz-ku. Mumkin emasmi gapirish sizga? Faqat shikoyat nimani berasiz, to'g'rimi? Qattiq qubi, qattiq narsa bor-da ichida, qattiq narsa nima bir bo'ladimi ichida? Yoki shuna bo'lishi mumkin bunda. Bo'lishi mumkin shunday. Qattiqroq silkisa bo'ladimi? Silmaydimi? Qattiqroq. Siz yetarlicha silkitdingiz, yetarlicha tovushlar chiqdi. Sinib ketishi mumkinmi? Bo'lishi mumkin. Nimaga endi suyuqlik eshitilmayapti? Nima bo'la ichida? Suyuqlik yutadigan narsa bormi ichida deyman. Nimadir solib qo'yganmiz ichiga. Demak, javob variantini berishingiz kerak. Siz yetarlicha o'yladingiz. Endi hozir meni xayolimga o'sha suyuqlik bo'yicha anaqa taroq ham keldi, lekin taroq bunchalik og'ir bo'lmaydi. Yoki mana buni o'zi og'irmi? Biz chalg'itib ham qo'yishimiz mumkin. Chalg'itib ham
qo'yishlaringiz mumkin? Unaqa qilinglar. Aniq javob bo'lmasa taxmin qiling. Qulog'im og'irlashib qoldi. Qulog'im ham ishni qoldi, suyuqligini. Qulog'im ham ishlayapti bora-bora. Hop. Boyagi suyuqlik nere ketdi? Uchib ketdimi? Agar istasangiz, qutini joyiga qo'yib, yana ozgina o'ylab ko'ring. Siz yetarlicha silkitdingiz, ko'tarib qo'ydingiz. Yo'q, qo'limdan. O'zi topamayman. Xo'p, qutida nima bor? Javob variantingiz bu? Javob variantim taroqim bo'lishi mumkinmi? Qabul qilaylikmi taroqni? Taroqni qabul qilaylik, mayli. Taroq. Siz birinchi bosqichning ikkinchi ta'rifiga birinchi javob variantini taroq deb javob berdingiz. Variantini berdingiz. Menimcha yo'q. Qabul qildik. Javob noto'g'ri. Noto'g'ri. Noto'g'riligini topdingiz. Noto'g'ri. İkinci javob variantingiz bormi sizda? İkinci javob o'sha. Yoki galdagi ta'rifga o'taylikmi? Yo'q, galdagi o'taylik. Ikkinchisini ham barbosha suyuqlik aytdim, bar bo'lmayapti negadir. Demak, birinchi bosqichning ikkinchi ta'rifiga ikkinchi va uchinchi javob variantlaringiz yo'q. Yo'q. To'g'rimi? Yo'q, yo'q. Unda biz galdagi ta'rifga o'tamiz. Demak, birinchi bosqichning uchinchi ta'rifi. Ayollar foydalanadigan turining rangi asosan oq va xushbo'y bo'ladi. Ana sizga ochiqlangan variant. Oq deyapsizmi? Oq, xushbo'y. Ayollar foydalanadigan turining rangi asosan oq va xushbo'y bo'lar ekan. Qutida nima bor? Rangini bildingiz, xushbo'yligini bildingiz mana. Krem deb o'ylayapman, balkim kremdir. Oq. Qabul qilaylikmi? Qizdirmang, shoshmang. Ozgina o'ylaning. Tariflarni sizga eslatib o'taman. Uning turli maqsadda ishlatiladiganlari bor. Undan ayollar ham, erkaklar ham foydalanishadi. Ayollar foydalanadigan turining rangi asosan oq va xushbo'y bo'ladi. Mana tariflarni eshitdingiz. Xayolingizga nima keldi? Endi xayolimga o'sha hozir har xil nima kelyapti-da. Atram bu atirga qaytmang. Atirni biz xato deb topdik. Aha, nima? Yo'q, ya'ni krem ham bo'lishi mumkin. Xayolingizga kelgan variantni bering. Oq bo'lsa, sol pudra desa, pudraga o'xshamayapti bu, chunki pudra desa o'z suyuqlik eshitilmasligi kerak-da. Siz har bir ta'rifdan keyin 3ta javob variantini berishingiz mumkin. Sizda 3ta imkoniyat bor 3-chi ta'rifdan keyin. 3-chi ta'rifdan keyin siz hali 1ta javob variantini ham bermadingiz. Qiynab qo'ydingiz odamni. Odamni qiynadingiz. Xo'p. Ayollar foydalanadigan turining rangi asosan oq va xushbo'y bo'lar ekan. Krem bo'lishi mumkin, o'sha для тела-da. Shamzor erkak ham ishlatsa bo'ladi, ayol kishi ham ishlatsa bo'ladi. После душа demoqchi. Xo'p, qabul qilaylikmi? Endi agar xato bo'lsa, sizda hali variant bor, imkoniyat bor. To'g'risini aytsam, men hozir topolmayapman degan taxmin qiling. 3-chi ta'rifni eshitganingizda xayolingizga bir variant keldi. Xohlasangiz, bering o'sha javob variantini. Agar xato bo'lsa, yana 2ta javob variantini berish imkoniyati bor sizda. Demak, ayollar foydalanadigan turining rangi asosan oq va xushbo'y bo'lar ekan. Qutida nima bor? Yetarlicha silkitdingiz, ko'tarib ko'rdingiz. Javob varianti. Og'ir. Og'irligini bildingiz. Yedigan emas bu. Ayollar foydalanadigan turning rangi asosan oq va xushbo'y bo'ladi. Foydalaniladi bu narsadan. Endi oq bo'lsa, kremlar bo'ladi-yu, o'sha kremni suyuqlik. Xo'p, kremni qabul qilaylikmi?
Qabul qilaylikmi? Demak bu oq bo'lsa bu krem. Demak siz birinchi bosqichning 3-tarifiga birinchi javob variantini krem deb berdingiz. Biz qabul qildik. Javobingiz noto'g'ri. Yutqazib deya olmayman. Javob to'g'ri edi. Rostdan ochsam bo'ladimi? Ochsam bo'ladimi? Kim ochsin? O'zingizmi yoki yordamchingiz ochsinlar? Kim ochsin qutini? Yordamchi ochib qo'ysin. Marhamat, qutini ochamiz. Vau. Vau, ana. Qarang buni. Aytdim ki, mana suyuqlik bor-da, mana kremlar. Qaysidir anaqa qilyapti-da, suyuq bulq-bulq qildi-da. Sizga aytdik, chalg'itib ham qo'yishimiz mumkin dedi. Voy, ana aytdim-ku, mana o'sha anaqaligi. Mana krem для ног, для рук. Bo'ldi-bo'ldi, voy, xudoga shukr, yutdimmi? Siz birinchi bosqichdan. Birinchi turdan o'tdim. Voy. Siz birinchi bosqichdan harakat qilgan holda amallab va yana bir bora amallab ikkinchi bosqichga o'tdingiz. Tabriklaymiz. Xudoga shukr, rahmat. Marhamat, sizni ikkinchi bosqich uchun galdagi xonaga taklif qilamiz. Bu kattaroqmi, bu kattaroq bo'ladimi keyingisi? Buni keyingi bosqichda bilasiz. Marhamat. Bo'ldi, men tayyorman. Men tayyorman. İkinci bosqichga xush kelibsiz. Biz hozir qutini studiyaga olib kelishlarini so'raymiz. Marhamat. Voy, bu boshqacha-ku. Qutini ko'rib turibsiz. Rang jihatdan ham, hajm jihatdan ham boshqacharoq. Boshqacharoq. Oldingisidan farq qiladi. Demak, ikkinchi bosqichning birinchi tarifi. Uning maydalangan holatdagisi ham, qattiq holatdagisi ham bor. Maydalangan holatdagisi. Mana tarifni eshitdingiz. Qutini ushlab ko'tarib, silkitib ko'rishingiz mumkin, lekin ochish mumkin emas. Hozir bu qayerda ishlatilgan? Uning maydalangan holatdagisi ham, qattiq holatdagisi ham bor. Xayolingizga nima keldi? Endi hozir mana misol uyda ishlatiladiganmi o'sha bilmoqchiman uyda ishlatiladigan. Har joyda ishlatilishi mumkin, ishlatilmasligi ham mumkin. Qattiq maydalangan. Qattiq maydalangan. Joy tanlashi ham mumkin, tanlamasligi ham mumkin. Voy, xot nima edi buning ichindagi? Tovush chiqyapti. Eshityapsiz, to'g'rimi? Qabushga solganmizlar uni ichiga. Qutini hidlab ham ko'rishingiz mumkin, agarda sizga yordam bersa. Umuman sezmayapman-da. Demak, quti ichidagi narsaning maydalangan holatdagisi ham bor ekan. Qattiq holatdagisi ham bor ekan. Qutida nima bor? Nima berkitilgan? Bu yeydigan narsami? Qanaqa o'sha? Yeydigan bo'lishi ham mumkin, bo'lmasligi ham mumkin. Harikadas. Maydalangan. Hayolingizga nima keldi? Hozir hech narsa kelmayapti. Taxmin qiling. Aniq javob bo'lmasa taxmin qiling. Maydalangan. Shirinlik bo'lishi mumkin, misol. Konfetlar bo'ladi, shokolad bo'ladi, maydalangan holatda. Men endi shunaqa deb qarayapman. Bo'lishi mumkin, bo'lmasligi ham mumkin. Lekin nima qanaqadir yana bir nimadir qayta bir mato bor-da. Ikkita narsa menimcha solib qo'ygan slavetka, ikkita uchta menimcha. Taqir joyga tegdim. To'g'ri javob esa bitta. Bitta bo'ladi. Maydalangan. Uning maydalangan holatdagisi ham, qattiq holatdagisi ham bor. Qutida nima bor? Nima berkitilgan? Tarifni eshitdingiz, xayolingizga nima keldi? Hmm.
javob bo'lmasa taxmin qiling. Maydalangan bo'lsa-nu, yangoq bo'lishi mumkinmi ekan? Bo'lishi mumkin, bo'lmasligi ham mumkin. Maydalangani, siz variantni bering. Yeydigan bo'lsa, yeydigan narsa bo'lsa, agar yemaydigan narsa. Demak, quti ichidagi narsaning maydalangan holatdagisi ham qattiq holatda. Ha, maydalangan, u mayda qilingan, to'g'rimi? Maydalangani ham bor ekan, qattiq holatdagisi ham bor ekan. Maydalangan. U nima qilinganda? Bu nima bo'lishi mumkin? Qutida nima bor? Javob bo'lmasa taxmin qiling. Sizda imkoniyatlar ko'p. Imkoniyatlaringiz hali oldinda. Taxmin qiling. Yo, topolmayapman. Mana hozir endi yong'oq desa, u juda ham maydalanmaydi-ku, bu aniq qilib qo'yiladi. To'g'ri kelmayapti, chunki hozir sezyapman, qanaqadir nimada, matoda maydalangani bor. Va o'sha qattiq narsa. Eslatib o'taman, biz sizni chalg'itib ham qo'yishimiz mumkin. E'tiborga oling. Keyingisiga o'ta qolaylik, men hozir nima qila olmayapman. Hozir 2-3 ta variant bor desam, hozir yana xato chiqsa, men yana ona bo'lib qolaman. Xato chiqsa, u hech qanday bir ahamiyatga ega emas. Chunki hozir hech uning maydalangan holatdagisi ham, qattiq holatdagisi ham bor. Qutida nima bor? Nima berkitilgan? Voy do'st. Agar tarifga e'tibor bersangiz, javob bekitilgan tarifni o'zida. Toshmi? Tosh bo'lgan tosh va maydalangan. Mayda-mayda qilingan. Maydalangani ana qum bo'lishi mumkin-da. Menimcha. Ha, qum va tosh. Qum va tosh. Qabul qilaylikmi? Ha. Demak, siz 2-chi bosqichning 1-chi tarifiga 1-chi javob variantini qum va tosh deb berdingiz. Biz qabul qildik. Bilaman. Nimani bilasiz? Bilaman, noto'g'ri aytdim. To'g'ri topdingiz. Prostana. Javobi noto'g'ri ekanligi. Sevinib ketman, topdim deb. Demak, ikkinchi javob variantingiz. Uning maydalangan holatdagisi ham, qattiq holatdagisi ham bor. Qutiga nima berkitilgan? Qutida nima bor? Juda ham qattiq narsa-da. Qattiq juda ham. Shu qattiq narsa nima ekan? Uning maydalangan hamda qattiq holatdagisi ham bor ekan. Yordam bering. Ozgina men bu yerda turing, qarab turing sizga. Men bitta turing. Da ikkinchi javob varianti bormi? Yo'q, to'g'ri. Yo'q. Galdagi tarifga o'taylikmi shunda? Mahmiga yo'q. Yo'q, mahmas. Javob variantlari bo'lmasa, galdagi tarifga o'tishimiz mumkin. Aha. O'taylikmi? Aha. Demak, ikkinchi bosqichning ikkinchi tarifi. Ayollar kosmetologiyasining bir turi, undan olinadigan bir mahsulotning nomi bilan o'xshash. Quti ichidagi narsaning nomi ayollar kosmetologiyasida ham ishlatilar ekan. Uning maydalangan holatdagisi ham, qattiq holatdagisi ham bor. Ayollar kosmetologiyasining bir turi, undan olinadigan bir mahsulotning nomi bilan o'xshash. Nomi bilan o'xshash ekan. Kosmetologiya.
da nima bor? Mana tarifni eshitdingiz. Tarifni eshitgan zahot yo'q. Xayolingizga nima keldi? Ana yeterliçe silkittingiz, yeterliçe tavuşlar çıkayaptı kutudan. Tahmin kılayım. Anık cevap yok mu? Tahmin kılayım bunda. Ay, ne bu buluşu mümkün? Ayollar, kosmetologiyasının bir turu, ondan olanadigan bir mahsulotning nomi bilan o'xshash ekan. İkinci sorunuz judayam qiyin ekan. Umuman hiç narsa kelmayapti da kelmaydi. Nimadir bo'ldi anaqada. Nima maydalangani bitta boshqa anaqada to'g'rimi? Bitta meshobda. Uning maydalangan holatdagisi ham, qattiq holatdagisi ham bor. Ayollar kosmetologiyasining bir turi, undan olinadigan bir mahsulotning nomi bilan o'xshash. Aslida javob juda oddiy. Tarifga e'tibor bersangiz, javobi ichida. Asal, yo'q, asalni qattiq qilmaydi-ku. Asal nima bo'ladi? Xo'p, qabul qilaylikmi? Yo'q, hozir asal. Sizda imkoniyatlar ko'p. Har bir tarifdan keyin 3ta javob variantini berishingiz mumkin. Demak, javob variantingiz yetarlicha vaqt o'tdi. Topgandek bo'lyapman. Xo'p. Menimcha bu nima ekan? Oq qand bilan shakarmi? Siz bering, biz qabul qilaylik. Qabul qiling desangiz, biz qabul qilamiz. Oq qand bilan shakar bo'lishi mumkin. Xo'p, qabul qilaylikmi? Qand bilan shakar bo'lishi mumkin. Qabul qilaylikmi? Demak, siz ikinci bosqichining ikinci tarifiga birinci javob variantini qand va shakar dedingiz, to'g'rimi? Biz qabul qildik. Oq qand, oq qand va saxir, pisok. Qabul qildik. Shakar. Javobingiz noto'g'ri. Deya olmayman. Javob to'g'ri edi. Va nihoyat. Ochinglar, o'zingiz ochib bering endi. Kim ochsin? Voy, yordamchim ochsin. Marhamat, qutini ochamiz. Va nihoyat. Vau, ana aytdim-ku, aytdim-ku, qanaqadir nimadadir nima, voy. Demak, bu haqiqatdan qand edi. Oq qand bilan shakar. Mana. Siz ikinci bosqichdan amallab zo'rg'a. Amallab 3-chi bosqichga o'tdingiz. Amalladim, lekin zo'rg'a, zo'rg'a. Tabriklaymiz. Rahmat. Sizni 3-chi bosqich uchun galdagi xonaga taklif qilamiz. Marhamat. Ketdik. Uchinchi bosqichga xush kelibsiz. Yordamchimiz yoningizda turishlariga qarshi emasmisiz? Men albatta xursand bo'laman. Bu ham yetdimi? Yonimda turing, sizga qarab turing deb yordam bering desam, men shunday turibdilar. Qimirlamaydilar. Qarab turibman, yordam bering ozgina deyapman. Yo'q, men shunday qotib turibdilar. Demak, qarshi emassiz. Yo'q, qarshi emasman. Tursinlar yonimda. Qarab tursam ham qanaqadir nima olyapman-da sizdan? Energiya. Energiya olyapman. Demak, 3-chi bosqichning 1-chi tarifi. U juda foydali mahsulot. Quti ichidagi narsa foydali mahsulot ekan. Qutida nima bor? Nima berkitilgan? Qutini ko'tarib ko'rishingiz mumkin, lekin ochish mumkin emas. Endi bu quti kattaroq ekan. Qutini ko'rib turibsiz, hajm jihatdan ham katta.
Og'ir kim u? Og'ir. Nima qilishim mumkin emasmi bunaqa? Qilsam bo'ladimi? Bemalol silkitib, ko'tarib ko'rishingiz mumkin. Nima bu? Tuq-tuq qildi uchida. Men qo'rqizib, jonli deyapsizlar meni. To'g'rimi? Ha-ha. Jonli bo'lishi ham mumkin, bo'lmasligi ham mumkin. Demak, quti ichidagi narsa foydali mahsulot ekan. Foydali? Foydali mahsulot? Juda foydali mahsulot. Foydali degan narsa bo'lsa, o'lib qolasiz. Ta'rifni eshitdingiz, xayolingizga nima keldi? Foydali, foydali mahsulot bo'lsa, buxangami? Kidigan buxangami? Qabul qilaylikmi? Yo'q, hozir. Foydali mahsulot. U juda foydali mahsulot. Yo'q, nima qilsam bo'ladimi orqaga? O'raymi? Olmami bu? Bo'lishi mumkin, bo'lmasligi ham mumkin. Siz agar javob variantini bersangiz, biz qabul qilamiz. Foydali mahsulot dedingiz, to'g'rimi? Quti ichidagi narsa juda foydali mahsulot. Qutida nima bor, nima berkitilgan? Aniq javob bo'lmasa taxmin qiling. Sizda imkoniyatlar ko'p. Imkoniyatlaringiz hali oldinda. Olmami? Yoki o'sha yeydigan narsa manimcha? Yeydigan bo'lishi ham mumkin, bo'lmasligi ham mumkin. Xo'p, xayolingizga nima keldi? Javob variantingiz? Qanaqadir bir nimada? Shu olmaga o'xshayapti, lekin kattaroq olmadan manimcha. Lekin o'sha xo'l mevaga o'xshayapti-da. Quti hajmini ham ko'rib turibsiz. Avvalgilardan og'ir, kattaroq. Qovoqmi ichidagi? Foydali mahsulot qovoqmi? Qovoqga ham o'xshayapti, kichkinalari bo'ladi qovoqlarni. Yaponskiy deydimi, kichkinalar bo'ladi. Qaysi birini qabul qilaylik? Qovoqmi yoki olmanimi? Qovoq. Qabul qila qolingchi. Qovoq deb birinchisiga. Qovoq. Demak, siz 3-chi bosqichning 1-chi ta'rifiga, 1-chi javob variantini qovoq deb berdingiz. Biz qabul qildik. Javob noto'g'ri. 2-chi javob variantini berishingiz mumkin. Çünkü bosqichning birinchi ta'rifiga. U juda foydali mahsulot. Foydali bo'lsa endi qutida nima bor? Nima berkitilgan? Lekin og'ir ekanda olma bo'lishi. Og'ir. Olmami aka. Olma, ikkinchisi olma deb qalay. Birinchisi qovoq, ikkinchisi olma. Qabul qilaylikmi? Aha. Üçüncü bosqichining birinchi ta'rifiga ikkinchi javob variantini olma deb berdingiz. Biz qabul qildik. Afsuski, javob noto'g'ri. Üçüncü javob variantingiz. Agar u sizda bo'lsa. Üçüncü javob varianti bormi yoki galdagi ta'rifga o'taylik? İkincisi, mangezga o'tiring. İkinci tarifga. İkinci tarifga o'taylik. Demak, siz 3-chi bosqichning 1-chi tarifiga 3-chi javob variantini berishdan bosh tortdingiz, to'g'rimi? Biz 2-chi tarifga o'tishga majburmiz. Demak, 2-chi tarif. Quti ichidagi narsaning pishadigan vaqti kuz-qish mavsumiga to'g'ri keladi. Behimi? Behimi yoki anqami? Behimi yoki xurmo? Demak, mavsum tanlar ekan. Behimi yoki xurmo? Kuzda va qishda pishar ekan. Qabul qilaylikmi behimi?
Behi ya ki hurma de. Kaysi birini kabul qilaylik? Endi foydalisi hurma. Endi ikkalasi ham foydali. Birinchi qaysi birini kabul qilaylik? Hurmoni. Hurma. Hurmoni nima qilsa ekan? Xo'p, hurma kerak. Agar javobingiz qat'iy bo'lsa, biz qabul qilamiz. Aha, hurma. Hurma. Deb o'ylaysiz. Hurma deb o'ylayapman. Siz so'nggi bosqichdasiz, finaldasiz, o'ylab javob bering. Demak, xurmo, xurmo, xurmo. Qabul qildik. Javobingiz noto'g'ri. Deya olmayman. Javob to'g'ri edi. Vau! Bir qo'yincha kesdi. Ana, rostdan, rostdan. Kutunu kim açsın? O'zingiz mi yoki yordamchi? Yo, albatta yordamchim açsın. Chunki dum faizli bo'lib turibdi-da. Nima deydim, xorazmcha so'ylayveraman, o'zim xorazmning nima biladi. Dum ajoyib bo'lib turibdi-da, biz ikkalamiz menga baribir ham yonimda turganlarimiz har gal shu nimani ochayotganlarda bu sunduq, sandiq deymiz, sandig'imizni ochayotganda to'g'ri kelyapti-da. O'shaning uchun o'sha yordamchiga topshiraveramiz. Marhamat, kutuni ochamiz. Demak bu quritilgan xurmo. Xurmo, voy. Men aytibman, quritilgan varianti. Ha, quritilgan varianti. Ha, xurmo. Juda ham foydali. Men o'zim juda ham yaxshi ko'raman bu faqat o'sha aytganingizdek kuzda pishadi, lekin bu hamisha bordi. Ani xul bunaqa nimasi ham borki xurmoni, lekin ha, mevasi. Lekin men bu variantni yaxshi ko'raman. Juda ham yaxshi ko'raman. Uyda o'tirganda yarimtasini yeb qo'yaman. To'g'risi, bitta nimasini ham yeb qo'yishim mumkin. Men xursandman, Xudoga shukr. Sizni tabriklayman. Rahmat. Siz va nihoyat 3-chi bosqichdan a'lo darajada o'tdingiz. Tabriklayman. Katta rahmat. Kattadan katta rahmat. Siz yonimda turganingiz uchun ham shunday bo'ldi, ko'rdingizmi? Nima dedi? Sizni bir energiyangiz menga nima bo'lib turdi-da? Yordam berdi. Yordam bo'lib turdi-da, ko'rdingizmi? Yordamchi desa, yordamchi degidin ekanlar, qara. Ajoyib gap bo'lishi mumkin emas. Ilohim yaxshi joylardan qizlar aytsin, Xudo xolasa to'ylaringizga borib xizmat etish bizlardan, Xudo xolasa. Marhamat, ko'rsatuv haqida fikrlar, tilaklar, takliflar bo'lsa, bildirishingiz mumkin. Avvalambor, men sizlarga hammangizga kattadan-katta rahmat aytaman. Rahmat va shu ko'rsatuvga chaqirganingiz uchun mana mashu ekran orqasida bizani syomka qilib turgan akalarimiz uchun, ukalarimiz uchun kattadan-katta rahmat aytaman. Sabr bilan meni sabr bilan nima deydi, syomka qilganlaringiz uchun, chunki to'g'ri men ozgina qiynaldim. Baribir bu nimaning ichida, sanduqning ichida nima borligi bilasizmi? Juda ham qiyin topish va lekin to'g'ri mana savollar bilan nima qilish mumkin, lekin baribir oson emas. Odamni o'ylantirib bu nima deydi, как математически deydi-ku, nima deydi, shunaqa bir psixologiyaga ham bog'liq deb o'ylayman-da. Endi men demam shunaqa. Shunaqa nimaga ta'sirotda bo'ldim, lekin odamni miyasini charxlaydi va mana hech narsani o'ylamay faqat mana hozir har xil xayolda yuramiz. Nimada men tursangiz ham har xillarni qani o'ylab turasiz-da, fikrida masalan nima bo'ldi ekan unaqa. Lekin bu narsada faqat fikringiz o'sha sandiqning ichida bo'lar ekanda, o'sha eng qizig'i joy. Menga juda ham anaqa bo'ldim, avvalambor qo'rqdim, hayajonlandim, lekin men to'g'risini aytaman, men kelib o'sha topaman shu sandiqning ichidagi o'sha topishmoqlarni topaman deb o'ylamagandim, lekin Xudoga shukr topdim. Bildirilgan takliflar, tilaklar va tashrif uchun tashakkur. Ana endi sizdan shu joyda bitta jonli ijro tinglaymiz. Marhamat. Havo hayno qo'shilib turasiz. Havo, hey, havo, hey, havo deb oxirida yaxshimi? Eshitgansiz-ku qo'shiqlimni? Nimalarda? Marhamat. Başıma askanım hiva dudarı, arasında hilpiliydi bir tarı. Üzümlü yarıma dünyanın malıyı, şu yarını aktarıp gelmesem bulmaz. Ellerim boynuna salmasam bulmaz. Hava hey, hava hey, hava. Hava değmen ey, hava değmen ey, hava. Hava hey.
Ovozingiz chiqsin. Oxir bu koz nima bo'lib turgani yo'q-ku. Chiqaring ovozingiz bu nima deydi? Nima deyam shuni qatib turdingiz. Endi ayting. Hava, hey hava, hey hava. Hava deyman ey, hava deyman ey, hava. Rahmat. Jonli ijro uchun rahmat. Kattadan katta rahmat. Lekin zo'r tarbiyalayapsizlar, miqqat min turadilar. Ana endi sizni sovg'alar kutmoqda. Voy, rahmat. Marhamat, sovg'alarni qabul qilib oling. Voy, hali sovg'a ham bormi? Albatta. Men endi fotosessiya sovg'ada bo'ylovdim. Bu Fotoritm fotostudiyasi tomonidan sizga bepul taklifnoma taqdim etiladi. Bemalol oilangiz bilan kelib, bepul fotosessiya jarayonlarini amalga oshirishingiz mumkin. Voy rahmat, rahmat. Va yadan shirinliklar to'plamiz. Voy rahmat, katta rahmat. Kattadan katta rahmat. Juda ham xursandman, juda ham minnatdorman sizlardan. Sizlarga hammalaringizga ijodiy parvozlar tilayman. Mana shu ko'rsatuvingiz abadiy bo'lsin. Bardavom bo'lsin. Rahmat. Bu hammasi emas. Sizni yana bitta sovg'a kutmoqda. Bu professional fotografimiz tomonidan fotosessiya jarayonlari. Marhamat. Rahmat, katta rahmat. Kattadan katta rahmat. Rahmat katta. Aziz muxlis, sizda original fikrlar bo'lsa, ekraningizda ko'rinayotgan Telegram bot manzilida kutib qolamiz. Topqirlik mahoratingizni sinovdan o'tkazishni istasangiz, bizni shu vaqtda, shu manzilda kuzating. Yana ko'rsatuv orqali ko'rishguncha, xayr, omon bo'ling.